Qardosh qozoq adiblari nafaqat Turkiya adabiyotida, balki jahon mumtoz so'z san'atida ham yorqin iz qoldirishgan. Shular orasida Sakin Sayfullin, Beymbet Maylin, Ilyas Jansugurov kabi yozuvchi shoirlar qozoq adabiyotining asoschilaridan hisoblanadi. Joriy yil ushbu ijodkorlarning tavalludiga 130 yil to'ldi. Shu munosabat bilan 14-sonli maktabda adabiy badiiy kecha o'tkazildi. Tadbirga maktabning 11 sinf o'quvchilari Yerjan Reyimbayev va Larisa Pirjanvalar boshlovchilik qilishdi. Tadbir avvalda maktab direktori Inoyat Turamurodov so'zga chiqib, bu ijodkorlarning umr yo'li va adabiy kechaning ahamiyati haqida fikr bildirdi. Kechada o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Ilhom Saparbayev, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Jasur Sidabullayev hamda maktabning o'qituvchilari va yuqori sinf o'quvchilari ishtirok etishdi. Adabiy kecha maktabning qozoq tili va adabiyot o'qituvchisi Mayra Umirbayeva hamda Tilashar to'garagi a'zolari tomonidan tashkil etildi. Ma'lumot uchun Sakin Sayfullin 1894-yil 15-oktyabrda Jizzqazg'an viloyatining Aqadir tumanidagi Qarshilik qishlog'ida tug'ilgan. U qozoq adabiyotining rivojlanishiga ulkan hissa qo'shgan. Uning Ko'kchatov, Qizil ot dostonlari va she'rlari o'tgan asrning 30-yillardagi qozoq she'riyatining eng yaxshi asarlaridan hisoblanadi. Adib Baxt yo'lida, Qizil shunqorlar kabi dramalari bilan qozoq sahna san'atida yorqin iz qoldirgan. O'tgan asrning 20-30 yillari qozoq she'riyatida o'zga xos maktab yarata olgan shoir she'rlari, yirik dostonlari xalq tilidan joy olib, qozoq adabiyotining nodir namunalariga aylangan. Qozoq adabiyotining yana bir nomdor vakili Beymbet Maylin 1894-yil 15-oktyabrda Qo'stanay viloyatida tug'ilgan. Adib she'riyat, nasr va dramaturgiya sohalarida birdek samarali mehnat qilgan yozuvchidir. U qozoq she'riyatida she'r janrining ko'lamini kengaytirish va uning saviyasini yanada oshirishga katta hissa qo'shgan. Beymbet Maylinning iste'dodi ayniqsa nasriy asarlarda yorqin namoyon bo'ldi. Hikoyalari yuksak badiiy sifati, hayot haqiqatiga urg'u berilgan mavzularning rang-barangligi bilan ajralib turadi. Qozoq shoiri, dramaturg, nosir, jurnalist, tarjimon va jamoat arbobi Ilyas Jansugurov 1894-yil 15-mayda Olmaota viloyati Oqsuv tumanida tug'ilgan. Adib xalqning boy folklorini to'plash, uning ilg'or namunalarini xalq manfaatiga aylantirish, kitob holda nashr etishda katta hissa qo'shdi. Ularning ilg'or namunalarini o'zi yozgan maktab darsliklari va antologiyalarga kiritib, maktab o'quvchilarini xalq tarixi va o'tmish hayotidan xabardor qilishga e'tibor qaratdi. Jansugurov adabiy tanqid bilan ham shug'ullangan. Adabiy badiiy tanqid janrining rivojlanishida ishtirok etgan. Pushkin, Lermontov, Nekrasov, Maksim Gorkiy, Geyni, Viktor Gyugo va shu kabi boshqa adiblarning asarlarini qozoq tiliga tarjima qilib, qozoq adabiyotining jahon adabiyoti bilan aloqasini kengaytirdi. Adabiy kechada o'quvchilar Sakin Sayfullin, Ilyas Jansugurov, Beymbet Maylin ijodidan namunalar o'qishdi. Ushbu adiblarning hikoyalari asosida tayyorlangan sahna ko'rinishlarini tayyorlab namoyish etishdi. Shoirlarning she'rlari bilan kuylangan qo'shiqlar kechaga o'zgacha zavq bag'ishladi. Shoir yozuvchilarning yubileyiga bag'ishlab tashkil qilingan adabiy kechalar yoshlarda kitobga mehr uyg'otishi, ularning bo'sh vaqti mazmunli o'tishi bilan ham ahamiyatli hisoblanadi. Zero adabiyot ko'ngillarga faqat yaxshilik ulashadi. Міне бүгін Амударья ауданы 14-ші санды мектебімізде үш бәйтерек, үш албатты әдеби сазды кеш болып өтті. Бұл кешті өтірудегі мақсатымыз ақын-жазушылардың, яғни Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіров, Бейімбет Майлиннің өмірі мен шығармашылық жолын таныстыру, олардың өмір жолын үлгі ету. Себебі үлгілер, ұлылар өмір жолы біз жастарға тәрбие мектебі болары сөзсіз. Бұл әдеби кешке мектебіміздің белсенді оқушылары, әсіресе қазақ тілі және әдебиетінің Тілашар атты үйірмесінің оқушылары атсалысып қатынасты, сондықтан да оқушыларға алғысым шексіз. Алдағы оқуларында тасқын табыстар тілеймін. Үш бәйтерек атты әдеби сазды кешімізде әрине мектеп оқушылары олардың өмір жолымен таныстырды. Және де өлеңдері көркемдеп оқылды. Әсем ән мен тәтті күй оқырмандардың, көрермендердің назарына ұсынылды.
дүниеге көп адам бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған, өлді деуге сияма ойландаршы, өлмейтұғын артында сөз қалдырған деп ұлыларымыз айтқанындай, осы ақындарымыз дүниеден өткенімен олардан қалған мұра біз жастардың жүрегінде мәңгі сақтала бермек.